Salom dostlar, siz Dahshat MMA kanalidasiz. Ushbu video UFC 264 turniri, ya'ni Conor McGregor va Poirier uchun jangini qayerda ko'rishingiz mumkinligini, bundan tashqari jang tugagandan keyin janglarning to'liq HD versiyasini qayerda topishingiz mumkinligini va albatta hamma ma'lumotlarni aytib o'taman. Shuning uchun albatta do'stlar, jonli efir manzilini qidirib yurgan odamlar ko'rishi uchun ko'proq like bossangiz, bu video tarqaladi. Ya'ni YouTube shunday ishlaydi. Shuning uchun hoziroq bitta dahshat like bosing. Hammamiz Conor va Poirier uchinchi jangi qayerda bo'lishini bilib olishimiz uchun. Bundan tashqari yangi bo'lsangiz kanalimizga pastga tushib podpisatsiya knopkasini bosinglar, chunki jangdan keyin hamma to'liq ma'lumotlarni tezkorlik bilan Dahshat MMA kanali yetkazadi. Ya'ni intervyular, jangdan keyingi press konferensiyalar va hamma narsalar va hech nimadan javob beraman, bu kanalda qolib ketmaysiz. Shuning uchun obuna bo'linglar. Bundan tashqari maqsadimiz 300 mingta obunachi va bu narsa bizga yordam bera oladi. Hammalarga rahmat do'stlar. Har bitta obunachi men uchun muhim. Video 1xbet kompaniyasi hamkorligida tayyorlandi. Siz bu yerda topovi janglar matchlarida g'olibingizni aniqlashingiz mumkin. Pastda opisaniyada ssilka bor, o'sha orqali o'ting yoki xohlagan joyingizda yangi registratsiya qilib, promokod joyiga Dahshat MMA deb bizning promokodni yozsangiz, eksklyuziv tariqasida birinchi pul to'ldirganingizdan keyin sizga bonus tariqasida 1 million 300 ming so'm beriladi. Do'stlar, O'zbekistonda soat 11 iyul kuni ertalab soat 5:00 da UzReport kanali UFC 264 turnirini olib berishni boshlaydi. Asosiy kart, ya'ni asosiy janglar soat 7:00 dan taxminan boshlanadi. Bu narsa aniq qilib aytib bo'lmaydi, 8:00 ham 9:00 ham to'g'ri kelib qolishi mumkin. Shuning uchun 6:00-7:00 televizorda UzReport kanaliga qo'ysangiz, menimcha o'zingiz bilib olasizlar taxminan qachon Conor va Poirier jangi boshlanishini. Agar do'stlar UzReport bo'lmasa va Rossiyada bo'lsangiz, Ren TV kanalida ham bu jang olib beriladi. Moskva vaqti bilan soat 5:00 da asosiy kart boshlanadi. Ya'ni Conor McGregor, Poirier, bundan tashqari Gilbert va Steven Thompson, shu asosiy kart shunaqa vaqtda boshlanadi. Bundan tashqari do'stlar, umuman kanallardan ko'rish imkoniyati bo'lmasa va bunga ham biz yechim topdik. Dahshat MMA rasmiy Telegram kanaliga jang boshlanishidan 30 daqiqa oldin jang translyatsiya saytini men tashiman. Mana ekraningizda Dahshat MMA turibdi. Shuni Telegram qidiruv joyiga yozsangiz, kanalimiz chiqib keladi. Hozir u yerda 8200 ta obunachi bor, shuning uchun fakeliga adashib qolmanglar. Opisaniyada ham kanalimiz bor, o'shanga bosib kanalimiz kirib obuna bo'lib kutsanglar bo'ladi. Bundan tashqari Dahshat MMA kanalida yangi videolar chiqsa, birinchi bo'lib o'sha yerda chiqadi. Shuning uchun jang o'tgandan keyin ham moddan chiqib ketmang. Bundan tashqari Dahshat MMA rasmiy Telegram kanalimizda UFC 264 turniri tugagandan keyin umuman hamma janglarni to'liq HD qilib tashlaymiz. Bundan tashqari oxirgi 1 yil ichidagi hamma janglarni to'liq HD varianti arxiv sifatida o'sha yerda turibdi. Bemalol qidirib o'sha yerda ko'rib olsanglar bo'ladi. Shuning uchun obuna bo'lishingiz uchun yana bir sabab. Shuning uchun do'stlar, bilib olganimizda Ren TV kanali yoki UzReport kanali yoki Dahshat MMA rasmiy Telegram kanaliga kirib hoziroq podpisatsiya bo'lsanglar, ertaga yarim soat oldin jangni ko'rsatadigan ssilkani, ya'ni saytning ssilkasini tashlayman. Bundan tashqari jangdan keyin to'liq HD variantini ham o'sha kanalga tashlayman. Shuning uchun do'stlar, menimcha hamma o'ylantirgan savolingizga javob berdim va hamma kanalni aytdim. Shuning uchun menimcha muammo bo'lmaydi. Albatta, yana bir bor dahshat like bosmagan, dahshat like bosib olinglar, ko'proq odam buni ko'rsin, chunki hamma kommentariyada yozyapti, jang qatta bo'ladi soat nechida. Va albatta, yangi bo'lsangiz kamida obuna bo'linglar, maqsadimiz 300 mingta va aynan siz bunga yordam bera olasiz. Hammangizga rahmat. Do'stlar, bugun yana xudo xolisi video bo'ladi.